Assalomu alaykum barcha-barchaga. Bugungi yangi o'yinimizga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan qarshilikda Jo'xor Hamjonov va Bobur Vohidov bilan birga bugun sizlar bilan birga omalashib ketgan World of Tanks o'yinini birga o'ynaymiz. Mana hozir bugun mana shu o'yinni o'tkazdik va bu o'yinni oldindan ham o'ynab ketdik. Hozir sizlar bilan birga Bobur Vohidov shu o'yinni o'ynab ko'rsatib beradi. Ko'rasizlar. Videomizni oxirigacha qolinglar. Qani ketdi unda o'yinimizni boshladik. Hozir o'yinimizni ham boshlab oldik. Mana hozir ukam o'ynab ko'rsatib beradi. Chunki bu o'yinni anchadan beri o'ynab keladi ukam. Ya'ni men unaqa bu o'yinga qiziqqanim yo'q. Sababi telefonda bu o'yinni o'ynamayman, lekin kompyuterda o'ynashim mumkin. Juda ham oldindan o'rtalarimiz bilan birga o'ynaydi bu o'yinni. Va hozir adashmasam esimdan chiqib qolganmiz kerak, lekin kompyuterda o'ynab turib boshlamas lekin. Hozir bo'lsa telefonda Androidda sizlar bilan birga o'ynab ko'rsatamiz. Va hozir boshqatdan yangitdan o'tkazdik bu o'yinni. Ya'ni birinchi levelidan birinchi bosqichdan o'ynashni boshladik. Ancha bu o'yinda hali YouTube'da chiqim qayd o'zbek YouTuberlari hali chiqim o'ynab ko'rmagan bo'lsa kerak bu o'yinni, ya'ni o'ynab video qo'ygan bo'lsa kerak. Va bu birinchisi bizga boramiz. Va bundan keyin nasib qilsa, yana boshqa yaxshi o'yinda o'ynab ko'rib beramiz. Balki keyinchalik boshqa insonlar bilan shunaqa o'ynab ko'rishimiz ham mumkin. Hozir birinchi bosqich tugadi. Endi ikkinchi bosqichga o'tamiz. Bizga yangi tank berdi. Hozir 2019-yilda juda ham ommalashgan o'yin bu, menimcha. Qaysi o'yin? Saningcha? PUBG. PUBG. Birinchi o'rinda PUBG, ikkinchi o'yin o'ringa qaysi o'yinni qo'yasan? Fortnite mi? Clash desam, Clash eskirdi. Clash eskirdi, lekin juda ham ko'p o'ynashadi. Hamchi Clash 3-chi o'ringa qo'ysa kerak. 3-chi o'rinda Clash. Lekin 2-chi o'rinda Fortnite mi, qaysi o'yinni o'ylaysan? Men uchun Fortnite. Chunki Fortnite ham juda ham ko'p o'ynab yotdi, ayniqsa Yevropa davlatlarida juda ham ko'p kuzataman. Tengdoshlarimiz bu o'yinni juda ham ko'p o'ynaydi. Poygalarda menimcha hozir poygal unaqa popularni bo'lib o'tgan bo'lsa kerak, ko'p o'ynamayapti poyga. Mana hozir ikkinchi levelni boshladik. Birinchi level asoski birinchi levelni o'tganimizdan keyin ikkinchi levelga o'tayotganimizda ya'ni zagruzka qilish to'g'ri kelib qoldi. U zagruzkasi 320 MB'dan iborat ekan. 320 MB o'chish uchun ozgina kutdik, ya'ni ozginamiz ham 15 daqiqa sürdü. Mana hozir ikkinchi yana tank berishdi. Wow. Yana tank berishdi menga. Men ikkinchi levelda ham yana yangi tanklar ochiladi. Men tank berish haqida orzu menga. Lekin men bunda o'ynamayman. Men bunda o'ynamayman. Voy. Ko'ramiz ikkinchi levelda qanaqa o'tar ekan. Bitta o'yin nechta tank bo'ladi? 14 ta. Ya'ni
yetti bize de. Yetti. Burada yetti bende. Yetti altı. Oo, ben oyuna başlamadım. Hacal edinler. Sen ne için level geçen kapatıyorsun? Tak. Aldım bir yanda onu hoş geldin de. Onu level kutar çıksak iyi olur. Hmm. Kızıkmadım. PUBG oynayayım ben kapınca. PUBG aldı. En zor PUBG. Bazı bitti bitti de onları diyor. Ola ne yapayım size dedim, alt stop oynamaz. Alt stop? Hı. Az ben ola da onu. Sakız bit doktisi oladı az mənim. Yani bu mənikü. Ama ne var öyle? Kısa olatın ki tut fakat. Zana mağın olum ya. Az ne üstten kaldı şimdi? 14 lira. Tortuna. Kötü. Az ben onu uğruş yedim işte. Uğruş değil ki. Üçte tengesi battım ben bir canım. Ne bu öyle? Yutuamıyız. Üçüncü level DM soruyor mu ki? Neyse gol falan mı ki? Başka level gol çocuğu. Thank you.
Nima desak bo'ldi? Na pritsal. Na bo'ldi o'ldim na. No, bu. Qaçdı. Хорошо, хорошо. Послав. Беш. Ана. Беш тутты. Бізе үчіміз кере. Біз үйтамыз маш ойында. Бізе камал үйтады. Үйтті үйін үсті қалды. Үйтті үйтті қалды ішке. Мәмі жанна қалды. 51 қойын. Бізе де 155. Мәмі қарашмай апты ол түші. Bitta sen poylamayapti o'y. Bugungi o'yinimiz shu joyda o'zini xolis yetkazamiz. World of Tanks o'yini yoqtigan bitaman. Yoqqanmiz like, yoqmagan bo'lsa dislike bosasizlar, bilasizlar. Agar haligacha kommentariya yoki obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar va o'zingizlarni kommentariyaga fikringizni yozib qoldiringlar. Ya'ni qanaqa o'yin o'ynaylik, ya'ni nima-nimalar ko'rsatinglar, ya'ni barcha fikrlar katta ahamiyatga ega bizga. Keyingi o'yinlarda, keyingi vloglarda ko'rishguncha xayr-sog' salomat bo'linglar.